Kim qizlardan? Adriani bersalar. Adasi, birinchi savol: qaysi biri ko'proq kech qoladi? Ko'rsat. Qo'lingizni Kech qoladi? Kim ko'proq kechga qoladi? Kech Любой joyga. qoladi. Любой joyga. Любой joyga. Любой joyga? Oy, oy, Xudo. Kech qoladi. Qaysi biri kiyim tanlashga uzoq vaqt sarflaydi? Kiyim tanlashga? Ha. Hozir boshqa qizlar. Qaysi biri telefonda ko'proq o'tiradi? Qaysi biri onasi bilan ko'proq tortishadi? Tortishadi. Qaysi biri balandroq kulib yuboradi? Kulib yuboradi? Balandroq. Kulsa yo'q edi. Balandroq kuladigan bu yerda yo'q. Bunaqa qilinadimi yo'q bo'lsa? Qaysi biri narsalarni tez-tez yo'qotadi? Qaysi biri ko'proq uxlashni yaxshi ko'radi? Точно. Qaysi biri o'jarroq? O'jarroq? Qaysi biri bosiqroq? Bosiqroq? Qaysi biri hissiyotliroq? Hissiyot. Hammamiz yo'q. Qaysi biri tezroq xafa bo'ladi? Qaysi biri tezroq yarashadi? Yarashadi? Tezroq? Yarashib ketadi. Yarashib ketadi tezroq. Hech kim bo'lmaydi. Qaysi biri sabrliroq? Sabrliroq? Так, qaysi biri uy ishlarida ko'proq yordam beradi? Uy ishlarida ko'proq yordam beradi. Ну, почему? Mayli, siz rosa mandan oldin tug'ilgansiz shunday. Qaysi biri yaxshiroq taom tayyorlaydi? Yaxshiroq taom? Man просто hozir qo'yaman. Ну, siz ham, mana, мне Так, кажется, o'zimiz. qaysi biri oilaviy yig'inlarni yaxshi ko'radi? Oilaviy yig'inlar. Qaysi biri qarindoshlarga borishni ko'proq taklif qiladi? Qaysi biri ota onaga ko'proq g'amxo'r? Ikkalasi ham manimcha. Masala. Endi.